Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 6 fevral 2024 yil va navbatdagi reyslarimiz Toshkentdan Rossiyaning barcha katta shaharlariga chiqmoqda. Mana UzAuto Translarimiz. Mana nomerlarini ham ko'rsatib o'taman. 413. Mana. Ha, shu avtobuslar mana UzAuto Trans avtobuslari. Joy biror qilib kelaverasizlar. Hozir ichki sharoitlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Rossiyaning barcha katta shaharlariga 2 kundan 3 kungacha yetkazib boriladi. Kimda agar qanaqa savollar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz, o'tinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.